la sangre, Dios mío lindo. Mire, Dios mío lindo, cómo lo... ¡Oiga, llévese en eso! ¡Oiga, llévese en eso! ¿Qué pasó? ¿Por qué dejan eso ahí? Mis padres murieron ayer a las 10 de la mañana. Por favor, miren cómo lo tengo. Koronavirus Ekvadorning ikkinchi yirik shahri Guayaquilda jiddiy muammoga aylandi. O'lik xonalar va qabristonlar to'lib ketdi. Lamentablemente, como tenemos nuestro cadáver aquí, ya son 5 días, ya tenemos inconvenientes con los vecinos. Son los olores que emana el cadáver, señores, que no, ya no se resiste. Qarindoshi jasadini olish uchun ertalab soat 5 da kelganmiz, deydi bu ayol. Odamlar 5-8 kunda ham jasadlarini ololmagan vaqt bo'ldi. Mana bu bino ortida 15 kundan buyon yotgan jasadlar bor. Ayrimlarning yuzini tanib ham bo'lmaydi, deydi bu ayol. Ko'plar jasadlarini karton qutularda ko'mishyapti. Tobutlar kam. Borlari ham juda qimmat. O'limlar soni to'g'ri ekaniga ishonmayman. 10-15 tacha mayit yaqinlari ko'mishimizni kutib turishibdi, deydi Gorkov. Koronavirus pandemiyasiga nisbatan sekin choralar ko'rgani uchun Ekvador hukumati uzr so'radi. Avval shaharda o'limlar soni 35 ta bo'lardi. Hozir kuniga 150 jasadni ko'mishga to'g'ri kelyapti. Avval ko'mish faqat yaqinlarning bo'ynida bo'lgan bo'lsa, hozir hukumat buni o'z qo'liga oldi. Sizni ishontirib aytaman, ko'chalarda jasadlar qolmadi, dedi Ekvador sog'liqni saqlash vaziri. Bu odamlar koronavirusdan o'lgan yaqinining ko'rpachasini uloqtirishyapti. Shu paytgacha Lotin Amerikasi mamlakatlarida meditsinaning ahvoli abgor edi. Koronavirus bu mamlakatlarni yanada og'ir ahvolga solib qo'ydi.